Assalomu alaykum. Hamma biladi, aksiya bor, reklama bering degan joyga baribir o'zim boraman, tekshiraman. Shu Texnocityda aksiya bor deb eshitdim. Shaxsan o'zim bordim, kech bo'lishga qaramasdan kecha. 28 dan 6 minut o'tdi. 8 dan 6 minut o'tdi. Siz uchun qiluvdim-da o'zi buni. Gilamlarni bilaman, ko'p yaxshi ko'rishadi sizni. Gilamni shuncha ana ko'plar naqdga qo'ying deyishadi. Katta gilamni kichkina summaga siz uchun qo'yib berdim, javob. Ketdik endi. Ko'rsatasiz. Shu tugadi mana. 100% siz orqangizdan ko'pchilik rohatlanib olishdi. Men videolarni hammasini bir-bir tashlab beraman. Hozir очередь gilamga deydi-yu. Gilamni bazasi mana. Mana hozir qo'yib berayotganim. Особенно siz uchun olib qo'yganman, qarang. Xo'p. Xo'p, gilamni chiqishlarigacha, oy-oylarigacha hammasini men sizga to'g'rilab qo'yganman. 5 metr sak rich gilami, hozir videosini ham qo'yib beraman. 885 ming so'mda, 880 ming so'm. Yo'q, bunda o'zi 5 mingdan bo'lib qolgan ekan, 880 mingni o'zini qilib beryapman. 3 metrga 5 metr rich bor, o'zi sak gilamdan chiqadigan. O'sha rich bo'ladi, mana bunaqa qalin bo'ladi gilam. Xuddi shuni 885 mingga naqdga oladi. Xohlasa bo'lib to'lashga ham yana bir narsani aytib o'taman. Shuni bir kvadrati 59 ming so'mdan to'g'ri kelyapti. Bo'lib to'lashga 70 39 ming so'mga 24 oyga. Qanaqa gilam qilib berasizlar deydigan bo'lsa, Verona 3 ga 4 gilam qo'yib beramiz. 39 ming so'mga. Nafis gilam qo'yib beramiz 3 ga 4 39 ming. Verona qo'yib beramiz sak gilami 69 ming so'm. Keyin sak gilami elektr 3 metrga 5 metr 120 ming so'm, ular muddatli to'lovga. Ko'p reklama qilganimizni, voy muddatli ham aytinglar, nimaga ham aytinglar deb xuddi biz odamlarning boshini qotiryapmizda, shu narxini arzon ko'rsatib, muddatli so'zni ishlatmayapmiz. Lekin muddatlisi ham narx ham Muddatli to'lov. Dangalroq ayting. Dangal aytyapman. Mana 24 oyga xohlagancha hisoblab ko'rsin. 39 ming so'mdan bunda общий hisoblasin. Qancha chiqayotganini o'zlari guvoh bo'lishadi. Bizlar ona yolg'on gapirib, anaqa dangi daroz qilmayapmiz. Hozir hamma наложение larni sizga tashlab beramiz, shularni qo'yib borasiz. И narx navosi uchun xohlagan joy bilan inshaalloh solishtirsin, lekin naqd ketganim hech qayerda yo'q. Ishoninglar, 885 ming so'mga o'sha 880 ming ham dedim. Qarang, 3 metrga 5 metrga ham topa olmaysizlar. Xohlagan joylardan. Obunachilaringiz uchun mana shu videodan topasiz, o'zingiz tanlaysiz. Bizda eng ko'p sizga misol layk bosayotgan, komment yozayotgan, qo'llab-quvvatlayotganini topasiz. Mana shu videoda aniqlaymiz. 32 talik smart televizorni shundoqga shu insonga hadya qilamiz. Mana shu Yangi yo'lliklar uz kanali uchun. Kattakon rahmat, ishlaringizga Addi shu. Telegramda faol bo'linglar, Instagramda faol bo'linglar. Chunki Aynur opam faqatgina to'g'risini va eng o'zi borib ko'rmaguncha ishonmaganini qo'ymaydilar. O'shanga bemalol ishonsanglar bo'ladi.